Bilesem mi? Bugün keçesi bilen uxlamasam kerak. Keyin seni nazoratga olishadi. Keyin uyimizga har kuni hamshira kelib seni tekshirib turadi. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin men juda ham qorong'ulikdan qo'rqaman, bilasiz-ku. Sizlarga kimligimni ko'rsatib qo'yaman. Bayramlaringni xona vayron qilaman. Balki ketgan bo'lsa kerak, lekin bir og'iz aytib qo'ymaganini qarang. Mana bu gulli kuni yaxshi ko'rarmikan-a? Ovozimni eshitmading, to'g'rimi? Sekroq gapiring, bolalar eshitmasin. Sizni bu ahvolda ko'rishni istamayman. Kelmadi, shuncha kutdim, kelmadi. Telefonimga ham javob bermayapti. Yoki ertaga ishxonasiga borsammikan?